Bor shunaqa futbolistlarki, men pul tanlamayman, men pul uchun o'ynamayman, bu yolg'on gap. Bu bo'lmagan gap. Bu bizda moda bo'lib ketdi futbolchilar orasida. Quvaytda futbol yo'q ekan to'g'risi. Sheyxlarni uyiga bordik, sheyxlar chaqirdi biz uyiga mehmonga. To'g'risini aytaman, men moliyaviy tomondan qiziqib bordim. Men ochiqini aytaman, aldamayman. Men pulni tanlamaganman desam, bu yolg'on bo'ladi. Shu murabbiyingizga ayting, mo'ylovli murabbiyingizga. O'zim yonimdan bilet olib bo'lsam borardim. Avrantni bergan intervyuga men juda jahlim chiqib ketdi. Men ochiq aytaman bu gapni. Bu narsadan qo'rqmay aytaman. O'zi chaqirsa, o'ziga ham aytaman. Terma jamoaga olib kelib sotishni o'ylashdimiz. Balkim Avrantga yoqmagan bo'lishi mumkin. Endi bu Avrant bilan bu boshqa masala. Sheyxlardan yaxshigina pul olib o'zimni yo'qotib qo'ygan odammasman. Chempionlar ligasida o'zimni ko'rsatib, yana arab davlatlariga ketish maqsadida kelgan. Bu juda katta sharmandalik bo'ldi.